O'zbekcha qo'shiq ayting, iltimos. Labingdagi bolingdan, yuzingdagi holingdan, Milliylikni biladi bolalar. Kelishgan chiroyingdan o'rgilay, ingichka qomatingdan o'rgilay, ikkinchi muhabbatim, beozor hunarmandim. Sen yonimda bo'lmasang, bo'lmaydi halovatim. Ey, yashang, Mana yana bor bo'lar ekan-ku. ekan-u. Bu ovoz bilan nimalar aytsa bo'ladi? Manimcha, shunaqaroq repertuar tanlaganingiz yaxshi bo'lardimi deyman. Yarashyapti.